dunyo qilgan ona emasmi? Alisherni shoir qilgan ona emasmi? Uzoq yo'llar yurib, qorib tolsa-da charchamadim bolam deydigan ona emasmi? Assalomu alaykum azizlarimiz, hammalarga xush kayfiyat. Titir o'qiyat tilagan holda bugun mana shunday chiroyli shukuhli onda sizning radiodalashtirganimizdan benihoya mamnunmiz. Ayni daqiqalarda 2 may sanasi. Narpay tumani Charxin mahallasidamiz. Demak, baobro' xonadonlarning biri Boytura otamiz xonadonida Muhiraxon onajonimizni yo'qlab kelgan ekanmiz. Ayni Primorskiy kray Vladivostok shahridan alangalik salom dildagi eng iliq kalomlarni bugun aynan bu mening onam ijodkorlari orqali ko'zlarga qarab ayta olmagan barcha deb istaklarni yetkazishga oshiqib turgan G'iyosiddin Xurshidjon o'g'illari va Jamshid o'g'illarining tabrigini siz bilan birgalikda yetkazamiz. Kuzatishda davom eting. Eng sara guldastalarimiz bugun onajonimizga ham otamizga ham go'zal hadiyalarni birgalikda topshiramiz. Demak, layk bosib qo'ying. Videoni so'ngida o'z izohingizni, fikr mulohazalarini qoldirishni unutmang. Odam qilib yaratilgan odam bo'lgansiz, hammamizga bergan rizqu ruziga shukr. Assalomu alaykum, mehribonlarim, shirin so'zlar tilagan hamkorlarim, bizni kutgan kutmaganlar mehrini yo'limizga tutgan barcha qadri baland qadrdonlarimiz. Mana ushbu foyzi dargohga baobro' xonadonlarning birida Ayiq polvon bilan tashrif buyurar ekanmiz. Bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlarning bitta maqsad, bitta muddaosi bor. Oiladagi mehr, muhabbat bir umrga mustahkam bo'lishini tarafdorimiz. Ayzarimiz bugun ushbu foyzi dargohga Boytura otamiz xonadonida Muhiraxon onajonimiz xonadonlarga tashrif buyurgan ekanmiz. Qurolichi onamizni bitta samimiy qasida bilan davramizga taklif qilib qolamiz. Ushbu xonadonning foyzi ko'rgan nuridagi chandati bo'lgan aziz onajon, keling mana bu tomonimdan o'tib olasiz. Onajon, bugungi shukrli on, shukronali kun, shaxsiy bayramingiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doim xursandchiliklar bilan bo'lsin. Albatta, nechiga kirganingizni bilmaymiz, lekin biz bugun sizni 18 to'lgan yoshingiz bilan qutlagani keltiribmiz. Umringiz uzun bo'lsin. Surprizlar kutganmidingiz? Kutmagandingiz. Demak, bugungi tashrifimiz kim tomonidan ekanligini ham bilmaysiz. Bir o'ylab ko'ring, qani kim sizga surprizlar qilishi mumkin? O'g'illarim. Albatta, sensiz to'g'ri. Lekin kechagina tug'ilganlardan 7-chi osmonga uchib, mening ham o'g'lim bor. Umid yulduzim, borar izim ko'rar ko'zim deya Yaratganga behisob shukrlar keltirib, duolar qilgandingiz. Qarang, farzandlaringizdan Alloh soldi-yu, eng chiroyli baxtli kunlarda ardoqda ardoqlanish baxti sizga nasib qildi. Shunday ekan, ayni daqiqalarda oila degan muqaddas buyuk saltanatning ustuni bo'lgan Boytura otamizni va ular tarbiya qilgan barcha farzandlaringizni G'iyosiddin akamiz, Primorskiy kray Vladivostok shahrida Xurshidjon akamizni va bag'ringizda Jamshidjon akamizni tashakkurlari, ehtiromlarni qabul aylaysiz. Agar ruxsat bersanglar, ilk tabrikni turmush o'rtoqlari Boytura otamiz qilsalar, bitta qarsida qarslatib qo'yasizlar. Eng sara guldastalarni onajonimizga taqdim etamiz. Umringiz uzun bo'lsin, ilohim go'zallik, nazokatlar topasizni hech qachon tark etmasin.
ular faqat bolam deydi. O'tirsa ham tursa. Ular faqat bolam deydi. Yetdim, asta olsa ham. Qo'l ochib qilganda tilganda duo jannatga aylanar men uchun dunyo. Assalomu alaykum aziz piro badavlatlarim. Xonadonimni foizga barakatga to'ldirgan yerda ko'rgan farishtalarim. Sizlarni judayam judayam sog'indim. Yuribman musofir qattiq nonini yeb. Ertangi kelajak poydevorinda yuribman onajon sizni sog'inib bir Мен тенчма, пакат сізні яшы көршамны білсенгіз бас. Олай өзім юрегенгіз қайхосыны. Мадам мен еллерімді интизорым. Соғандым көк өзенгізді көк өлгөлеріні. Менден олыс-олысты ке, мехрибаным. Агер, олай жон, бұл-бұлмай сізні қапа қылып қойген болса. Бұл-бұлмай қатты, қалбенгізге ұқарге, азар бен қойген болса. Кечірі, неді жон сізға. Кечири. Чеки, шоқ бөгенміз, бей баш бөгенміз. Біл-білмей сізден қафалар қам қылып бөгенміз. Сіз дүниедегі ең яқшы отауына сіз. Бұ қайында қанчы мафақатларге, зағарларге ерішкен болсай, қамасы сіз қылген дуалар, сіз чеккен зағматлар евазі кәдір. Сізді дүниелерчі яқшы қорамыз. Бұ дүниеда хеч бір тілек-тілек емес. Ата-анамсыз кезсем ген, жәннәт керек емес. Көз яштукен, менің қылген налам үчін. Өзігім әй, дейді фақат болам үчін. Мен берейін сабабымны олар үчін. Жәннәтләрді өзге тілек-тілек емес. Ата-анамсыз кезсем ген, жәннәт керек емес. Бүгін, оны чуаным. Махира хан, оны чуанымны тұғылкен көлләрі шүкран әлі олары. Лекен бір нечі күнден кейін, Дәді жуанымны, пейру бәдәулетімні, шапқаты жуаным, ұшбұл қонадағынымны ұстыны, қыбілі кәхімні тұғылген күні. Шымына сабат білән, Рөббім сізіні әсірәсін, жәннәт білән сейләсін дейе. Мағрұп түрген бошлады, хеч қачуан сәждадан бошқаге егелмәсін дейе мұқаддәс. Біз ердегі бәнділері үшін ереткен ұллық еболген бұйық нейматлардан бірі Құр'аны керім күтабыны тұқпа ечке қарар қылдек. Инша Аллах ереткені бәйтеге чуарласын о. Атамны қойчы, оның чуарымны қойчы қылшымақты бізге нәсіп қылсын деділі. Бұты қарсиді қарсат көйесілі.
kundan oq yo'llarimga bo'ldingiz chiroq. Ulg'aysin deb chektingiz firoq. Onajonim, dadajonim, cho'no, jahonim. Duo qo'yim chin mehribonim. Yiqilganda suyanch bo'ldingiz. Qoya kabi tayanch bo'ldingiz. Nur bo'ldingiz, quvonch bo'ldingiz. Duolari tillo karvonim. Xudo bergan bor boylik totig'im aziz otajon, onajonim. Qadringizni g'o'ho bilmadim. Qo'lingizga hassa bo'lmadim. Xizmatingiz qila olmadim. Kulbangizga vassa bo'lmadim. Duo qo'yim shirin sabonim, dunyodagi chin mehribonim. Bugun hamma narsaga qurbimiz yetadi. Erkan Allohimga behisob shukr omad bilan baxt bizni qucha beradi. Chunki dadajonim qattiq ishlagandilar, bolam odam bo'lsin deya. Olgan pand nasihatlarini olib, to'g'ri yo'ldan ketganimiz. Jamiyatda o'z o'rnimizni topganimizda hayotimiz, umrimiz yo'l boshchisi, muallim, ilk muallimimiz deya padar buzurg'onimizni bilamiz. Chunki halol yedirib, halol luqma bilan to'g'rilik va haqqo'ylikda bizni o'stirdilar. Dadajon, sizga rahmat. Bergan tarbiyangiz uchun, bergan halol luqma tuzingiz uchun. Onajon, 9 oy vujudingizda ko'tardingiz. So'ng dunyoga keltirib, hatto qo'shniga ham ishonmasdan, avaylab adog'ingizda o'stirib, qarog'ingizda bolamni baxtini ko'rsat deya Xudodan so'radingiz. Hammasi, hamma-hammasi uchun sizga boshim yerga tekkancha ta'zimlar qilaman. Balkim farzandlar ichida eng yaxshi farzand bo'la olmagandirmiz. Ammo biling, onalar ichida, otalar ichida siz tanho yagonamisiz. Sizni chindan yaxshi ko'ramiz. Balkim sho'xliklarimiz sochingizni bir vaqt o'qattirgan, halol mehnat qo'lingizni qavartirgan Tangrim faqat sizni mehridan yo'karatgan. Siz bor dunyoda shunday ko'ksimiz baland baxtiyormiz. Siz bor dunyoda har bir inson bizga havas qiladi. Boringizga shukrlar bo'lsin. Siz bilan faxrlanamiz va judayam yaxshi ko'ramiz degan bugun hamma farzandlaringiz bo'ladi. Kelinu kuyovlar, qizu o'g'illar barchasi sizga ushbu ehtiromlarni bajo aylar ekan. Agar mumkin bo'lsa yana bir kara guldiroz qarsellarni dillomalar shariga qarslab qo'yasizlar. Bu dunyoda otani duosi boshingda turuvchi, onalarni duosi har nega qodir bo'yning tumori. Har ikkisini aylab g'animat bugun otayu onajonlarni duolari oltinidan, duo gavharlardan qimmat deya eng chiroyli bo'lakcha niyatlarni eng avval otamiz onamizga, so'ng onajonimiz otamizga va farzandlarga oltin duolarni bildiradilar. Demak, yana pasroq bo'lsam bitta qasida so'rab qolaman. Rahmat, hamdasiga. Sog' yetishlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, qushlar oramizga. Xuddi bizadek o'sib, unib, yurish topamiz. Sizga baxt. Bilasizmi, ota-ona ikki so'z bo'lar ekan. Qarang, biri qosh, biri ko'z bo'lar ekan. Ular o'zini o'ylamas, faqat farzandlari tinch bo'lsa, baxtli bo'lsa, bas ekan. Onajon, baxtlimisiz? Ancha baxtga, ancha quvonchga hech qachon ko'zlar tegmasin. Dunyodagi har bir inson sizni baxtingizga qarab havas qilsin. Farzandlarni adog'da adog'lanib, ularni shodu xurram yurganini ko'rib ko'zlaringiz quvonib yursa, shuni o'zi farzandlar uchun eng katta baxtdir. Siz nima deya olasiz? Hozir mehrli nigohlar bilan sizni tomosha qilib turgan Niyosiddin akamiz, Xurshidjon akamizga, qolaversa yaqinlashib kelayotgan turmush o'rtog'ingizni shukronali kunlariga marhamat. Assalomu alaykum. Hammalar hurmat qilib kelganlar uchun katta rahmat. Xo'jayinimga ham uzoq umr tilayman, baxt-saodat tilayman. Bolalarimga hammasi sog' bo'lsinlar. Bizlarni shuncha hurmat izzat qilibdi, ularning bolalaridan Allohim izzat hurmat topsin, dunyo turguncha tursin. Hammalar baxtimizga sog'-salomat bo'lib, kelib oilasiga bosh bo'lsin. Rahmat sizlarga. Sog' bo'lasizlar.
Katta rahmat. Bugun mana shunday sizni xursand qilgan. Musafir yurtlarda bo'lishlarga qaramay, izlatgan ham yo'qlatgan. Alangali salom dildagi iliq kalomlarni va dunyolarcha siz yashik ko'rishlari, eng go'zal hadiyalarni siz tomon elinga farzandlaringizdan Alloh o'zi rizo bo'lsin. Inshaalloh bir niyatimiz bor, dadamni onamni hoji qilish baxtiga Alloh yetkazsin. Bir xalillik bersin u, yo'llarni Alloh ochsin. Inshaalloh yaratgan baytiga chorlasin u hojilarda zamzam suvlarini bir-biriga ichirish baxti nasib qilsin degan eng chiroyli oliy niyatlarni qalblarga tugibdilar. Ilohim tilaklari duodan ijobati yaratgan Allohimdan barchasi ro'yobga chiqsin-u, tez fursatlarda kelib yana yo'qlash sizni hoji to'ylari muborak bo'lsin deyish baxti bizga nasib qilsin. Birlari ushbu xonadonni qurolidir. Shunikin hayotlari doim shirin bo'lsin. Bizga baxshida qilgan umrlari evaziga jannat ularga mukofot bo'lsin deya siz uchun shukrona tortlarni shirinliklardan buyurtirganlar. Shirinliklarni sizga tortdik aylaymiz. Qani mabiri jo'nab kelib olasizlar yonimda. Chiroqlarni o'chiradigan ekansiz, chiroyli niyatlar qilasiz. Inshaalloh, bugun ushbu tortimizni yegandan keyin 100 emas, 150 yoshga kirib berasiz. Poyg'ochsa gulchin bor sochim, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman.
salomat bo'ling. Uning ko'rida nomi xayr bo'lsin. Keling uni choy yoniga. Dragoyno repostasi sana chonamiz umr choyingiz uzun bo'lsin. Hech qachon g'am ko'rmang. Doim farzandlar osmonida chaqnab turgan quyosh bo'ling. Ushbu xonadonni fayzi ham, ko'rki ham siz bilan otamiz bilan fayzlidir. Xursand bo'ldingizmi? Ilohimizga xursandchilik ta'kidlasin. Qani, musofir yurtda farzandlaringiz nazardan chetda qoldirmasdan bugun onajonim tug'ilgan kunlari. Meni dunyoga keltirgan mehribonim tug'ilgan kunlari. Ularni borib bizni nomimizdan shunchalik tabriklaringki, onajonim bizga bag'ishida qilgan umrlarga achinmasinlar. Zero izlardan bor ko'cha iz, otorini bosuvchi toylar bor, zamon chaqbalaga aylanib keldi-yu xizmatlarni qilib, duolarni olish vaqti bizga keldi. Inshaalloh to'lib toshib borib onajonimni, dadajonimni sayrlarga, sanatoriyalarga, ajoyib yerlarga olib borib sayohatlar qildiramiz. Hajlarga borib kelib, hoji to'ylarga yetkirganda eng katta dosh qozonlarda hoji oshlarni tarqatamiz deya niyatlar qildilar. Barcha niyatlari ijobat bo'lsin. Qayerda bo'lsalar ham Alloh panohida asrab, sizni qilgan duolaringiz ularni qo'llab yursin. Bizga berganlarning yerini yaratgan Allohim ketmasida, bitmasida, tuganmasida bersin u. Qo'llari tutgan halol daromadlari saxovat dasturxoniga, shukr dasturxonlariga, hoji to'ylarga berganda qatorimizdan xato qilmasdan hoji oshlarda yeyish bo'ladi shukronalik kunlarda, shukrli onlarda ham nafas bo'lish baxti hammamizga nasib qilsin. Bersin. Ilohim farzandlaringizni rohatini ko'rish. So'ng siz mehnatlaringizni gashtini surish. Qo'sha qaringlar, pir badavlat xonadoningizda doimo yaxshi kunlar bo'lsin. Demak, Beturota sizni ham kirib kelayotgan shukrona qullaringiz bilan. Umringiz uzun bo'lsin. El ichinda martabangiz ulug', aziz boshingiz omon bo'lsin. Iymoningiz mustahkam, g'urur va salomat bo'lsin. Ilohim pir badavlat yuzlarga kirganlaringizda ham mashhur farzandlarga bosh bo'lib go'zal navqiron kichri yosh bo'lib turish sizga nasib qilsin. Bugun sizga aylanganimiz ushbu dilnomalar qalbdagi iliq nomalar eng go'zal hadyalar edi. Ah Husayin, xursandchilik boshida qilgan bo'lsa biling biz baxtiylar qatorida maqsadimizga to'liq erishgan bo'lamiz. Chunki muhtaram aziz mehmonlar bugungi olingan oltin tasvirlardan ijtimoiy tarmoqlar orqali Telegram, Instagram, YouTube kanallarda Nilufar Vlogis yo bo'lmasa bu mening onam deb qidirasiz. Olingan tasvirlardan bahramand bo'lasiz. Har biringizga Allohga omonatsiz. O'zingizga ehtiyot qiling. Bu mushkul dunyoda qalbingizga xotirjamlikni, xonadoningizga qut-barokatni tilab qolar